Rayonimizdan chiqqan Dildimizki danlıq topchulpining qandoy oli bilan film ishlayotgan bu chiroyli qiz rastili uning qiz do'stimi? U qizning ismi Zamira Ahad. 1994-yili Shinjan Korli shahrida tug'ilgan. Dildimizki danlıq televiziya artisi. U kichkidan boshlab naqshga moyir bo'lgachqa, o'tir texniki mazgilda 4 yil usul o'rgangan. Keyin o'zining orzusi bo'yicha Shinjan Daoshiyosining ovoz artistlik kasbiga qabul qilingan. Ayla natija bilan o'qishni tamomlagan. 2012-yili Kroren Güzel Tanlash musobaqasining chempioni bo'lgan. 2017-yili Chang'an Güzeli nomli televiziya teatrida rol olib, televiziya sohasiga rasmiy qadam qo'ygan. 2020-yili o'ylishidagi ish emas 3-chi bo'limida rol olib, 4-chi navbatlik Tor kino marosimi yillik kinochilikdagi yoshirin kuchga ega ayol artist mukofotiga erishgan. Yana shu yili u Kroren Rivayati Arvoh qo'shini qatorliq filmlarda rol olib, kishilarning yoqtirishiga erishgan. 2021-yili bosh rol olgan g'oyat zo'r maxluq bo'g'ma yilan filmidami kishilik bo'lgan rol ilish talanti bilan nurg'un tomoshabinlarning yoqtirishiga erishgan. U yana Shinjang Mehr Muhabbat fondi jamiyatiga a'zo bo'lib, farovonlik ishlarini izchil qo'llab keldi. Hamda bu yil yaqinda Turchilpining qandoy oli bilan bir rol ilib, eng go'zal oshiq mashqlar degan nomga erishdi. Sizningcha bu ishkilar rosla oshiq mashqmidi? Bildirgan do'stlar, inkas raynab siz qoldirib qo'ysanglar bo'ladi. Siz yana qaysi cho'lponning tarjimonini bilishni xohlaysiz? Sizning yoqtirgan cho'lponning ismini inkas raynab qoldirib qo'ying.